Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuhu. Muhterem aziz cemaat, Allah Teala keçelerimizni mübarek eylesin, hayru barakatli kılsın. Allah Teala hammamızdan ibadetlerimizni, taatu tilavetlerimizni dergahide husnu kabul eylegen bülsin. Qorakamiz ushbu muborak kechada hozir Toho surasini inshaalloh tilovat qilyaptilar. Muhtaram azizlar, savol tushgan mavzulardan u ham bo'lsa jonliqlar to'g'risidagi mavzu. Alloh taolo bizlarga jonliqlarni, jonzotlarni yaratdi. Ularni ba'zisini halol, ba'zisini harom qilib qo'ydi. Alloh taolo ba'zi jonzotlarni ekan halol qilib qo'ydi. An'om, ya'ni chorvomonlarni halol qilib qo'ydi. Ularni halol bo'lish yo'llarini ham bizi sizga Alloh aytdi. Demak, bizga halol qilingan narsalar, ular tuyalar, qoramonlar, qo'y ichkilar, uy hayvonlari, ya'ni parrandalar, tovuq, o'rdak, g'oz va dengizdagi baliqlar. Alloh taolo shuni bizlarga halol qilib qo'ydi. Bularning ichida biz siz ko'p iste'mol qiladiganlarimiz bor, kam iste'mol qiladiganimiz bor. Ana endi dengizdagi dengiz jonzotlari. Bizning mazhabimizda baliq va baliqqa o'xshagan jonzotlar halol. Undan boshqasiga esa izin berilmagan. Baliq bo'lsa, baliqsimon narsalar bo'lsa, baliqqa o'xshagan jonzotlar bo'lsa, bizlarga halol qilingan. Ammo undan boshqa dengizdagi jonzotlar bizlarga halol qilinmagan. Masalan, qisqichbaqa, masalan, chuvalchang, dengiz oti va hokazo va hokazo. Bu narsalar bizlarga iste'mol qilish bizning mazhabimizga durust emas. Baliq va unga o'xshagan jonzotlarni iste'mol qilinadi va ularni so'yish shart emas. Masalan, to'rni odam tashladi, qarmoqni tashladi. Ilinib chiqqanda xoh tirik, xoh o'lik bo'lsin, uni bismilloh deb so'yish shart bo'lmaydi. Baliq o'lgan bo'lsa ham nima qilinadi? Olib iste'mol qilinaveradi. Tirik chiqqan bo'lsa ham darhol uni birov so'ygin, bismilloh deb halol qilgin demaydi. Farqi yo'q. Alloh taolo bunga izn bergan payg'ambarimiz alayhi salatu va salom aytadilar kim? Al-bahru tahurun ma'uha va hillum maytatuha. Dengizni suvi tohir, jonzotlari o'lgan bo'lsa ham halol qilindi deb payg'ambar alayhissalom aytadilar. Qoramonlar esa ularni bir necha tartibi bor. Birinchisidan qoramonni so'yishda albatta joni bo'lishligi kerak. Mustaqir, ya'ni so'yilayotgan paytda uning joni bo'lishligi kerak. Va uni tig'lik narsa bilan suyish kerak. Uchinchisi, suyilayotgan paytda bismillah, Allohu akbar deyishlik kerak bo'ladi. Umuman Allohning nomi bilan suyilsa kifoya. Bismilloh deyilsa, bismil qodir deyilsa, bismir rauf, bismir rahim yoki subhanalloh deyilsa, Allohu akbar deyilsa, la ilaha illalloh deyilsa, umuman Allohning zikri bilan so'yilsa, tig'lik narsa bilan so'yilsa, so'yayotgan jonlig'i joni bo'lsa, ana unda uning go'shtini iste'mol qilish mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi bularni go'shtini iste'mol qilishni o'ziga yarasha tartibi bor. Birinchi jonzotlar, agar u ibodat uchun so'yilgan bo'lsa, masalan, qurbonlik uchun so'yilgan jonliq bo'lsa, u jonliqni qo'y qo'zi bir kishi nomidan so'yiladi, qoramol tuya esa 7 kishi nomidan so'yiladi. Masalan, biz 7 kishi jam bo'ldik-ku, bitta molni so'ydik, bizning nomimizdan qurbonlik bo'ladi. Uni o'zining shartlari bor. Agar bir tamizni niyatimiz qurbonlik bo'lmasa, go'shtni sotadigan darajada bo'lsa agar, qolganlari ham qurbonligi qabul bo'lmaydi. O'tganlarni ham o'zimizga sherik qilishimiz mumkin. Masalan, men otamni, bobomni, katta bobom 3 kishi, ularni nomidan o'zim 4-bo'lib qurbonlik qilsam bo'ladi.
ulardan so'rash, ularni roziliklari yoki vafot qilayotgandagi vasiyatlari shart qilinmaydi. Bemalol ularni nomlardan qurbonlik qilish mumkin. Bitta odam ham qilishi mumkinmi? Bitta tuyani, bitta qoramonni bemalol mumkin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bir o'zlari 100 ta tuyani qurbonlik qildilar. Hudaybiya umrasida esa Rasululloh 60 ta tuyani so'ydilar deyilgan rivoyat bor. Birinchisi. Ikkinchi jonliq so'yilishligi u ham bo'lsa hajda bo'ladi. Hajda qironni niyat qilgan va tamattu deyilgan hajni turlarini niyat qilgan odam bittadan jonliq so'yadi. Hajdagi jinoyatlar uchun hajda jinoyat qilib qo'ydi. Ya'ni ihromli odam unga ba'zi narsalar ruxsat berilmagan, ba'zi narsalarni qilishligi ruxsat emas. O'shalarni qilib qo'ydi. Atir surtib qo'ydi, sochini olib qo'ydi va hokazo. Ihrom paytda. Ana u jinoyat jonlig'i deyiladi. Jinoyat jonlig'idan olimlar aytadilarki, jinoyat qilgan odamni o'zi yeyishi mumkin emas. Masalan, birov hajga bordi. Atir surtish mumkin emas. Nima qildi? Atir surtib oldi. Bilib bilmay farqi yo'q. Undan keyin esiga keldi, atir surtish mumkin emas. Nima qiladi? Bitta jonliq suyadi, o'sha suygan jonlig'idan o'zi yemaydi. Keyingi tur, u ham bo'lsa nazr. Nazr nima degani? Nazr degani niyat degani o'zi. Atash degani. Bir ishga bog'lab bitta jonliqni qurbonlik qilishga nazr deyiladi. Bir ishga bog'lab, bir ishni bo'lishi yo bo'lmasligiga bog'lab. Masalan, aytdi, imtihondan o'tsam bitta qo'y suyaman. Aytdi, to'yni o'tkazsam bitta qo'y suyaman va hokazo. Bir ishni bo'lishi yo bo'lmasligiga. Atab nima qildi? Qurbonlik niyat qildi. Havo sovuq. Daraxtlar gullagan. Bobo dehqon tipirchilab turibdi. Aytdiki, agar shu sovuq daraxtlarga ta'sir qilmasa bitta jonliq mendan dedi. Olimlar aytadilarki, ana bu nazr deyiladi. Bu jonliqdan nazr qilgan odamning o'zi yeyishi mumkin emas deb ko'p olimlar aytadilar. Bu jonliqdan nazr qilgan odamning o'zi yeyishi mumkin emas deb ko'p olimlar aytgan ekanlar. U nazrni hammasini to'la to'kis Allohning nomiga baxshida qilishligi kerak bo'ladi. Olimlar aytadilar, nazrning nozik jihatlaridan nimani qanday niyat qilgan bo'lsa, o'shanday qilishligi kerak bo'ladi. Masalan, niyat qildi dehqon, ana shu sovuq sog'-salomat o'tib ketsa, mevalarga, hosillarga ta'sir qilmasa, nima qilaman? Bitta qo'chqor suyaman dedi. Uni qalbiga, tugganiga katta qo'chqor, polvon qo'chqor, juda kelishgan qo'chqor. Mana shu niyati qanday bo'lsa, o'sha niyatni qilishligi kerak bo'ladi. Mana shu qanday bo'lsa, o'shani qilishligi kerak bo'ladi. Agar qalbidagi niyatni qilmasa, nazriga vafo qilmagan bo'ladi. Alloh taolo nazriga vafo qilguvchilarni maqtab va yufuna bin nazri dedi. Ya'ni mu'min musulmonlar nazrlariga vafo qiladilar deb marhamat inshaalloh qiladi. Hozirgi kunda bo'ladigan ancha-muncha ishlardan nazrni niyat qilamiz bir ishdan oldin. Bir narsani niyat qilamiz, ishimiz bitgandan keyin nazrga xilof qilamiz. Ya'ni aytamiz, bitta qo'chqor suyaman. Xayolimizda eng katta qo'chqor, 35 kilo, 40 kilo keladigan qo'chqor. Ish bitgandan keyin muddati keyin surila boshlaydi. Kelgusi hafta, shu oy tulsin, oylik nosam, qani bahor bir chiqsin, qani bir may kesin, qani bir holi, qani bu sovug'ini ketgan to'g'rimi yoki yo'qmi? Undan keyin jazirama issiq bo'lib 45 gradus bo'lgandan keyin qo'yni navini tanlashga tushamiz. Ha, bir qo'y bo'lsa bo'ladi-da. Yo, o'zimni ishchi xodimlarimga pishirib beraymi? Harna bir kun tushligimi bo'ladi? Tushligi tejaladi va hokazo va hokazo. Shuning uchun Alloh taolo va yufuna bin nazr dedi. Ular nazrga vafo qiladilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytadilar, nazrdan ehtiyot bo'linglar. Niyat qilishdan ehtiyot bo'linglar. Alloh sizlarni nazrlaringizga muhtoj emas. An-nazru la yati bil khayr. Nazr bu yaxshilikni tortib kelmaydi. Masalan, biz siz niyat qildik. Sovuq bo'lmasa bitta qo'chqor suyaman. Shu qo'chqorimiz sababli sovuq o'tib ketmaydi. Nazr yaxshilikni olib kelmaydi.
Alloh taolo olib keladi. Alloh marhamat qiladi, Allohning fazli marhamati bilan keladi. Lekin banda niyat qildimi? Mana shu niyatiga turishligi kerak bo'ladi. Qolgan jonzotlar suyiladi. Masalan, ziyofat uchun, boshqa uchun, boshqa uchun aytganimizdek, Allohning roziligini so'rab, Allohning izni bilan nima qilishligi kerak? Suyilishligi kerak bo'ladi. Bandaga atab emas. Kelin kelsa, oyog'ini tagiga nima qilaman? Bitta jonliq suyaman. Bu narsa bir tarafdan xato, bir tarafdan to'g'ri. Xato tarafi, agar kelin kelib, o'shani oyog'ini tagiga jonliq suyilsa, olimlar aytadilar, u jonliq harom bo'ladi deydilar. Chunki u bandaga suyilyapti. Jonliqni suyaversin. Kelin kelgandami, kelin kelishdan oldinmi, kelin kelishdan keyinmi? Kelin kelganiga Allohga shukrona o'laroq bir jonliq suysa bo'ladi. Lekin kelinni kelib tushib mashinadan oyog'ini qo'yib, u kelin uchun atalgan bo'ladi. Yoki xuddi shunday avvallari odamlar harbiy safarbarlikka ketardilar, qaytib kelganlarda shunaqa niyatlar bo'lardi. Va hokazo mana shu narsalardan diqqat qilmog'imiz darkor bo'ladi. Xuddi shuningdek, qabrlarga atab suyilgan mollar, falonchaga atab suyilgan mollar nihoyatda xatarli mollar bular. Alloh taolo panoh bersin. Falonchaga atab emas, Allohga atab suyish kerak. Falon qabrga emas, Alloh taologa atab suyish kerak. Allohning nomi bilan suyish kerak. To'g'ri, odam o'ziga bahona topadi. Allohning nomi bilan dedim-ku, bismilloh dedim-ku va hokazo. Lekin tillar niyatlarni o'zgartira olmaydi. Til niyatni o'zgartira olmaydi. Men sizga qancha kulsam ham, qancha muhabbat izhorida bo'lsam ham, lekin qalbimda sizga dushmanlik bo'lsa, Alloh taolo mana shu bilan o'zi qiyomat bilan hisob kitob qiladi. Xuddi shuningdek namozda biroq xufton namoziga keldi. Shu hozir niyat qildim dedi, 4 rakat shom namozini Allohu akbar dedi. Qo'lini bog'lagandan keyin nima bo'ldi? Ey dedi, shom devordim-ku. Shom devordi, lekin u xufton namozi. Nima qiladi? Namozini buzib qaytib niyat qiladimi? O'sha niyati kifoya. Tildagi emas, dildagi niyat e'tiborli. Namozini buzmaydi. Tilidan shom chiqib ketgan bo'lsa ham, xuftonni o'rniga o'tadi, zarar qilmaydi. Chunki uydan chiqdi, xufton deb tahorat qildi, xufton deb masjid keldi, xufton deb azon aytildi. Oy, tezroq bo'l, xuftonni azon aytildi, deydi. Qalbida xufton. Demak, jonliqlarga ham shu qalbimizni aldamasligimiz kerak. O'zimizni aldamasligimiz kerak. Johilona yo'l tutmasligimiz kerak. Alloh taolo bu mavjudotlarni bizga nasib va muyassar aylab berdi. Alloh taolo qaysi yo'lga degan bo'lsa, o'sha yo'lga sarflamog'imiz darkor. Zotan suyilgan jonlig'imiz hammasi o'zimizniki. O'zimiz yeymiz. Lan yanalloha luhumuha va la dima'uha, valakin yanaluhu taqvo minkum. Allohga biz suygan jonliqning na go'shti na qoni yetadi. Faqat taqvo itoatimiz, xudojo'yligimiz Allohga yetib boradi. Alloh har bir ishda shariatga ergashmog'imizni, shubha yu gumonlardan yiroq bo'lmog'imizni, o'zimizni aldashdan uzoq bo'lmog'imizni nasib va muyassar aylasin. Alloh qora akamizga kuch quvvat bersin. Allohu